qaysi hovlida, qaysi xonadonda farishtalar bo'lmaydi? Biz quyida aytadigan sabablar umuman farishtalarni kirgizmay qo'yadigan sabablar emas. Insonlarni muroqaba qilib turadigan yelkasida ikkita farishtasi, Alloh taoloni saqlab turuvchi farishtalar va boshqa farishtalar inson bilan doim birga bo'ladi. Biz aytayotgan farishtalar Allohning rahmati, sakinati, barakoti va sizga istig'for aytib turadigan, sizga salovat aytib turadigan farishtalarni yo'q bo'lishligi. Biz mana shu farishtalarni yo'q qiladigan, xonadonimizdan chiqib ketishlikka majbur qiladigan sabablarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, ota-onasiga oq bo'lgan odamning uyida Alloh taoloning bu farishtalari turmaydi. Chunki Alloh taolo o'zini ibodatiga ota-onaning roziligini yonida zikr qilgan. Menga shirk keltirma, ota-onangga itoat qil. Ota-onasiga oq bo'lgan odam xohlaganini qilsin, kassasi oqarmaydi. Aniq. Ikkinchisi, it va suratni bor bo'lishligi bu xonadondan shu farishtalarning chiqib ketishligiga sabab bo'ladigan ishlardan. Itlar faqatgina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan hadisga muvofiq ov uchun, qo'ylarni boqishlik uchun yoki zarurat bo'lganda qo'riqlashlik uchungina boqiladi. Endi kofirlarning odatiga ergashgan holda havas uchun it boqayotgan akalarimizga aytamizki, ana shu rahmat farishtalari hovlilarda bo'lmaydi. Tanlang, it boqishlikdan qancha foyda bor va shu itni chiqarib tashlasangiz qancha zarar ko'rasiz. Bu farishtalar sizning yuzda bo'lishligi qanchalik sizga rahmat va bu farishtalarning chiqib ketishligi sizga qanday oqibatlarni olib keladi. Xulosasi, it boqqan odamning uyida farishta bo'lmaydi. Suratlarning bo'lishligi. Surat deganda hozirgi kundagi fotografiya shunga tushadimi, tushmaydimi degan savolga ulamolar bir qancha javoblarni berishadi. Hozirgi bor bo'lgan fotografiyalar akalar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan rassomning surati emas. Qaysi surat man qilingan shariatda? Inson o'zining qo'li bilan jonli narsalarning suratini chizishligi. Endi bu fotografiya hozirgi berilgan fatvolarga ko'ra Allohning bir maxluqini aksi, suvdagi yoki oynadagi aksini singari. Demak, unga kirmaydi. Endi mana shu fotografiyani ham ilib qo'yishlik to'g'ri emas. Alhamdulillah bu narsa sekin-sekin ko'tarilib ketyapti. Otasiga bo'lgan hurmat, o'tib ketgan onasiga bo'lgan hurmat u suratni ilib qo'yishlik bilan bo'lsa, u hurmat nihoyatda arzon ekan. Chunki hurmat 5 mahal namoz o'qib, orqasidan haqqiga duo xayr qilishlik bilan bo'ladi. Xayr ehson qilib, yetim yesirlarda boshini silab turib, onamga yoki otamga shu savobdan yetib borsin deyishlik bilan bo'ladi.